Bir marta bo'lsayam beshyuztani yoqsam edim. Sunduq ochmas ekan. Armon bo'lsayam, hech bo'lmasa beshinchitari yoqsak ham. Ey Xudoyim ey. G'oyibidan bir zo'rdan atirchalarni jo'natvorsa edi. U 800ta bilan yonib ketar. 720ta. Nasib. Ilohim, ilohim. Bizni xunuklar efirga birov ham kirmaydi, birov ham tashlamaydi. Temur aka. Foydasi yo'q. Shunga aytuvdim da Sardorbek. Chiroy nima qilib beradi aka? Chiroyda nima foyda? Chiroydan foyda yo'q aka. Ko'ngli chiroyli bo'lsa bo'ldi odamni. Chiroyli bo'lishi nima keragi bor? Almazbek, assalomu alaykum Almaz aka, yaxshimisiz? Sizdek chiroyli qizlarga kirishmang. Kirmaydi aka, kirmaydi hech kim. Meni to'pim tushib ketgan, to'p ko'tarib beradigan bir odam bo'lsa ekan, to'pim blokka tushgan bilmay hech to'pim chiqmaydi. Yigiti ko'p deb deydi. Yo'q, mani yigit nima qiladi manda? Temur aka g'alatimisiz? Yigit nima qiladi manda? Murodil aka, assalomu alaykum. Monte-Cristo, assalomu alaykum. Shunaqa deb o'ylashadi-da deydi. Yo'q, ey. Man yigitlar bilan hech gaplashmayman. Manga faqat kiradi. Nomer bering. Sevishamizmi? Yuzta otib turib, nomer bering, sevishamizmi, falonmi, WhatsApp bering deydi. Ana shunaqa deyishadi-da. To'g'ri-da. U hammaga nomer beraversangiz, men telefonda efir qilib plan yopaman, ular bilan 24 soat WhatsAppda gaplashib o'tiramanmi? Da, hammasi aldaydi, hammasiga nimadir kerak. Sardor aka, shu almas olib oting, o'sha sizdan katta yordam bo'ladi. Men o'shanga oylik olaman-da. Men vedushiman. O'sha yerda plan yopaman. O'sha menga oylik bo'lib tushadi. Shu yordamni qilsangiz bo'ldi, boshqa hech nima kerak emas. Qolganini Xudo beradi. Imkoningiz bo'lsa. Da, shu jimgina o'tirganim uchun hech kim urmaydi-da. Agar men ham WhatsApp berganimda hamma donatorlar shu yerda tizilib turgan bo'larmidi? Dunyoning eng kuchli donatorlariga ham bermaganman-da. Ketsang ketaver deb. O'shaning uchun hech kim kirmaydi. Bunaqa qilmang deydi. Nima qilay, men nomer berishim kerakmi hammaga? Nomer tarqatgani kirmaganman-u. Rost-da. Mana man degan zo'riga ham bermaganman. 200 kaplarimni yopganiga ham bermaganman. To'g'risida nimaga kerak? Bir oy yopadi ular, 2 oy yopadi. Butun umr yopmaydi-ku meni hayotimni. Meni problemamni rishad qilmaydi-ku butun umr. Ertaga keyin uni ko'tarma, buni chiqarma, unga gapirma, bunday qilma, efir ochma. Rost. Вот именно, Temur aka, xuddi shunday. Xuddi shu gapni.